Ko'pchilik 100 sevizlomni 100 ming, 200 ming, hattoki 500 mingga sotib olib puliga uxlayotganlarni ko'rishimiz mumkin. Bugungi videorolikimizda oxirigacha ko'rsanglar, qanday qilib tekinga olishni o'rgatib o'tamiz. Salom hammaga, sizlar bilan Mira PUBG kanali. Do'stlar, bugungi videorolikimizda 3.7 обновление uchun yangi UC взлом ni 100% tekinga olishni o'rganib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin esa kanalimizga obuna bo'lib, yonidagi qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Biz esa videoni boshladik. Xo'p, do'stlar, birinchi navbatda biz Telegramga kirib olib, qidirish bo'limidan, xo'p, Miran 7 bot deb qidirishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, Miran 7 bot. Va mana qidiruvga bersak, mana pastda turibdi, bizani bot chiqib keladi. Xo'p, bir marta bosamiz. Ichiga kirib, bu mana bu yerda ma'lumotlar yozilgan va biz startni bosamiz. Startni bosganimizdan keyin bizaga bot aytadi. Botdan to'liq foydalanish uchun kanaliga obuna bo'ling deyapti. Xo'p, kanalga obuna bo'lamiz. Bizning rasmiy kanalimiz shu bo'ladi. Fake kanallarga aldanib qolmanglar. Xo'p, bu yerdan bir marta chiqamiz. Botga qaytib kirganimizda mana shunday bo'lim ochiladi. Xo'p, bu yerda tekin UC olish, pastda esa bizning tarmoqlar. Yonida 3.7 UC взлом har sezonda mana shu yerda yangilanib turadi. Xo'p, bemalol ishlatsanglar bo'ladi kirib. Xo'p, mana shu yerni bosamiz. 3.7 UC взлом. Bosganimizda bizaga shart beradi. Demak, biz shartni bajarib turib, UC взлом ni mutlaqo tekinga olsak bo'ladi. Xo'p, shartni ko'rib chiqamiz. Bu shart ham emas. Qaranglar. Eski yilda ochilgan gruppalar bo'lsa, UC взлом ga alishamiz deyilgan. Ya'ni eski yilda ochilgan deyilyapti. E'tibor beringlar. Xo'p, mana misol qilib keltiramiz. Xo'p, rasmga kirib buni ko'rishlar mumkin. Qarindoshlar guruhi yoki sinfdoshlar guruhi, shunaqa gruppalar qolib ketgan bo'lsa, shularga alishamiz. 2022-yilda ochilgan ekan mana shu gruppa. Ichida obunachilar bo'lishi shart emas. Xo'p, mana pastda ham turibdi. Barcha ma'lumotlar yozilgan pastda ham. Gruppada kamida 5 ta xabar bo'lishi kerak deyilgan. Ya'ni 2022-yilda necha yil bo'lsa ham. Xo'p, mana qaranglar, eski yildagi gruppalar mana shular bo'ladi. 2023 dan 2016 gacha bo'lgan shunaqa gruppalarni olamiz. Shu gruppalarni evaziga UC взлом beriladi, bolalar. Shunga e'tibor beringlar. Boshqa shart yo'q bizada. Xo'p, mana ko'rishimiz mumkin. Ichidagi obunachini bizaga qizig'i yo'q. Просто mana shu yilni o'zi ko'rinib tursa bo'ldi bizga. Ichida kamida 5 ta xabar bo'lishi kerak. Xo'p, mana ko'rishimiz mumkin. Misol qilsak, 2022-yilda ochilgan mana shu gruppa va mana shu 2022-yilni o'zida kamida 3 ta 4 ta xabarlar bo'lishi kerak. Ya'ni o'chirilmagan bo'lishi kerak. Ya'ni xabarlarni o'chirib yuborsanglar, yili ham o'chib ketishi mumkin. Bizda boshqa shart yo'q, bolalar. Bunga kirib, bizaga yozib, pulga sotasizmi yoki boshqa shart bering deb ovora bo'lmanglar. Bizada boshqa shart yo'q. Bitta-yu bitta shart mana shu. Bizaga eski yildagi gruppalar kerak. Xo'p, gruppani berish uchun mana shu adminga yozasizlar mana. Miran Sale. Xo'p, ustiga bosamiz va mana bizani bitta-yu bitta adminimiz, rasmiy admin, kerak bo'lsa сохранить qilib qo'yinglar, fakelarga aldanib qolmanglar. Miran Sale. Xo'p, bu Miran Sale'ga gruppani o'tkazgandan keyin sizlarga ссылка tashlab beriladi. Yana xuddi o'sha. Xo'p, chatga kiramiz, hozir ko'rsataman. Mana ko'rishimiz mumkin. Gruppani bergandan keyin mana shunaqa ссылка beriladi sizlarga. Bu ссылка nima desanglar, hozir ko'rsataman. Hop, ссылка ni ustiga bir marta bosamiz. Так. Mana ko'rishimiz mumkin. Взлом 3.7 Miran VIP kanali bu. Bemalol qo'shilib olsanglar bo'ladi. Xo'p, qo'shilamiz va mana shu yerda endi UC взлом turibdi. Ko'rishimiz mumkin, UC взлом 3.7. Va pastida APK turibdi, tepada esa OBB fayl turibdi. Eng pastida bo'lsa o'rnatish videosi ham bor, bolalar. Hamma narsa taxlangan уже. O'rnatish videolarigacha hammasi bor. Bemalol gruppani o'tkazgandan keyin shu UC взлом ni olsanglar bo'ladi. Bizada boshqa shart yo'q. Xo'p, yana bir marta sizlarga ko'rsatib o'taman. Так, bu yerdan chiqamiz. Xo'p, chiqib. Botga kiramiz va botga mana kirgandan keyin mana shunaqa shartlar bor, batafsil yozilgan. 2022-yilda ochilgan gruppa, qarindoshlar gruppasi ekan bu. Shunaqa eski gruppalarga, sizlarda bunaqa gruppalar yo'q bo'lsa, akanglarni, opanglarni yoki biron bir qarindoshinglarni telefonida bo'lishi mumkin. O'shalarnikidan bemalol olsanglar bo'ladi. Eski yilda ochilgan gruppalar baribir hech kimga kerak emas bunaqa gruppalar. Bu bizga berib, UC tekinga olsanglar bo'ladi. Ba'zi bir fake kanallarga aldanib qolmanglar, bolalar, chunki UC bizadan olib sotishyapti. Ko'pchilik bizadan olib sotadi. O'shaning uchun hushyor bo'linglar, aldanib qolmanglar. Biza 100% tekinga beryapmiz. Bu faqat mana shu bittagina sharti shu xolos. Eski yilda ochilgan gruppa bo'lsa, berib, o'rniga UC olsanglar bo'ladi. Straight from the underworld, coming from the underground.